nimaga bunaqa sukunat orada, bunaqa nima deydi, san'atga bo'lgan ishtiyoq, qiziqish yo'q. Shunaqa vaziyatlar bo'lgan? Bo'ldi. Stop. Kerak emas dedi. Demak, san'atni tark etmoqchi bo'lgansiz? Da, bo'ldi. Shunaqa bo'ldi, mani ichimda shu, men birinchi marta lekin sizga aytaman bu narsa. Loyihani oti ham o'zi ochiq suhbatda. Ochiq suhbatga kelib yopilib o'tirish yaxshimi? Shunaqa narsa bo'ldi, ozgina to'sqinliklar bo'ldi. Kim tomonidan? Kim tomonidan? Sen ashla itmiysan, men xohlamayman sen ashla ichishing, chiqmaysan degan. Ichimda shunaqa narsa o'tdiki, men shunaqa darajaga yetib keldiki, shunaqa ko'nglim sovib ketdi. Hech yana turmush qurish haqida o'ylab ko'rmayapsiz? Bunday o'ylab qarasam, farzandim deb turmushga chiqmadim.